Rossiya Kremlga qilingan dron hujumi ortida AQSh turganini iddao qilmoqda. Rossiya Kremlga qilingan dron hujumining ortida AQSh turganini da'vo qilyapti. Bu haqda Guardian nashri xabar berdi. Qayd etilishicha, Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskov jurnalistlar bilan bo'lib o'tgan brifingda Washington o'zi belgilagan vazifalar Ukraina tomonidan bajarilayotganidan Kremlning xabari borligini bilishi kerakligini ta'kidlagan. Biroq u dron hujumida AQShning qo'li borligiga birorta dalil keltirmagan. Ukraina ham hujumni amalga oshirgani haqidagi da'volarni rad etgan. Kreml hujumga javob qaytarish huquqini saqlab qolganini ma'lum qilgan. Ammo uning javobi qanday shaklida bo'lishini ochiqlamagan. Peskovning aytishicha, Rossiyada javob berishning bir necha varianti bor va javob berishga to'g'ri kelganda bu diqqat bilan ko'rib chiqiladi. U hozirda holat bo'yicha tergov harakatlari olib borilayotganini, lekin uning natijalari qachon e'lon qilinishini aytmasligini bildirgan. Eslatib o'tamiz, 3-may kuni bir necha ommaviy axborot vositalarida go'yoki kecha tunda Rossiya Ukrainaga qarshi ilk bor yadro quroli ishlatishi mumkinligi haqidagi xabar tarqalgan edi. Biroq xabar o'z tasdig'ini topgani yo'q.